Assalomu alaykum. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi media bo'limining YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bizda navbatdagi intervyu. O'zbekiston milliy terma jamoasi Birlashgan Arab Amirliklarida navbatdagi yig'inini o'tkazyapti. Qishki yig'in va ana shu yig'in doirasida 3 ta o'rtoqlik o'yini rejalashtirilgan, 2 tasi o'tkazildi. Bittasi bizni oldinda kutyapti. Jamoa kuniga 2 mahaldan mashg'ulotlar o'tkazyapti. Ana shu 2-chi o'yindan keyin ozgina imkoniyat paydo bo'ldi futbolchilarimizdan birini kengroq bir suhbatga taklif etishga. Bugungi mehmonimiz milliy terma jamoamizning qanot himoyachisi Ibrohim Xalil Yo'ldoshev. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ibrohim Xalil Yo'ldoshev bizning legionerlardan biri hisoblanadi. Yaqin vaqt ichida u Rossiya chempionatiga yo'l oldi. Bu haqda biz hali oldinda gaplashamiz. Ko'pchilik balki ko'p intervyularingizni ko'rmagan bo'lishi mumkin. Ozgina kirish qismi qilamiz. Qanaqa kirib keldingiz futbolga? Kim qiziqtirib qo'ydi sizni? Birinchi qadamlaringizni qayerda tashlagansiz? Avvalambor assalomu alaykum. Birinchi qadam futbolga men o'zi 12 yoshdan o'zi futbolga kirib kelganman. 7-8 yoshlarimda qiziqqanman. Qiziqib boshlaganman. U paytda lekin boshqa sport bilan shug'ullangan edim. Qaysi? Taekwondo sporti bilan. Men birinchi bo'lib sportga o'zi dadam olib kirgan. O'sha taekwondo sportiga keyinchalik 5-6 yoshdan ajo o'sha trenovka qilib yurganman. Keyinchalik futbol sport uyg'ondi menda qiziqish. Keyin futbolga qiziqish ortib bordi juda. O'sha paytlarda ham ajo o'sha taekwondoda ham futbol o'ynab turardik rasa. Keyinchalik shu 12 yoshimdan polni taekwondo sportini tamomlab shu futbolga o'tdim. U paytda Yangir shahrida Ikrom Davlatov trenerim bo'lgan, birinchi trenerim. U paytda o'sha ertalab qatnardim. Keyin maktab internati bo'lgan. U paytda 6 sinfda o'sha birinchi kirgandim. U yerda 1 yil o'qidimda. Keyin o'sha yerda yangi yerda turnir bo'lgan. Turnirda birinchi o'rin olgandik. Toshkentdan seleksionerlar kelgan, meni o'yindan keyin chaqirdi. Shu u payt 8-11-da sam o'ynaysanmi dedi. Keyin chaqirmoqchimiz, Paxtagorga kelasanmi dedi. Albatta dedim. Birinchi ishonmaganman, juda xursand bo'lganman. Ota-onalarimga ham aytib. Keyin ertasi kuni borganmiz trenerim bilan. Paxtagorga taklif. 7 sinf 6 sinfda edi. 6 sinfda tamom. 14-15. Tamomlab 7 sinfga endi qadam qo'ydim. Keyin Toshkentga bordik. Stanislav Kudryashov xolasiga u payt trenovka bo'lgan, ertalab trenovka qatnashganman Toshkentda. Ko'rgan, olib qolamiz degan o'sha yerda shu bilan qolganman. 7 sinfda o'sha yerga akademiyasiga kirganman. Ko'pchilik shunaqa tasavvur qiladiki, futbolga 7-8 yoshdan kirib kelish kerak deb. 12 yoshdan kirganingizda qanaqadir qiyinchilik bo'lmaganmi sizdan oldin shug'ullangan bolalar bilan kirishib ketishga? Endi qiyinchilik bo'lgan to'g'risi, chunki bu yoqda baribir ancha farq bo'lgandi. Trenovkalari Toshkentda baribir sharoitlari birinchi baribir qiyin bo'lgan kirishib ketish, bolalar bilan til topishib ketish. Keyinchalik o'zim harakat qilganman. Yaxshi, keyin trenerga ham yoqib. Menimcha qiyin bo'lmagan deb o'ylayman. Mana hozirgi kunda chap qanot himoyasida o'ynaysiz. Mana shu pozitsiyada sizni kim kashf qilgan? Shu sizni balki jismoniy tezligingiz, texnikangiz inobatga olgan hol shu pozitsiyada ochilasan deb aytgan odam. Birinchi men o'zim napadaychi bo'lganman. O'sha yangi yerda napadaychi bo'lib, keyin maktab internatiga o'tganimda sentrga qo'yishdi boshlagan polzashnik. Keyin даже Toshkentga kelganimda ham o'sha sentrda o'ynardim. Shu Stanislav Kudryashov meni chapkira zashtaga qo'ygan, birinchi chapkira polzashtaga o'ynatgan. Keyin o'ta bilmadim endi yoqmaganmanmi u pozitsiyada o'ynash. Keyinchalik o'ng kira zashtaga, keyin chapkira zashtaga o'tganman. Shu bilan men shu pozitsiyada qolganman. Stanislav Kudryashov boshida akademiyada meni tarbiya qilib, trenovka qildirib kelgan trenerim bo'ladi.
Mana milli terma jamoada o'ynayotganingizga ham ancha bo'lib qoldi. Ya'ni siz yangi kelganlardan hisoblanmaysiz. O'sha terma jamoaga chaqirilish jarayoningizni eslay olasizmi? Eslayman, u paytda Bunyodkorda edim. Bunyodkorga chaqirilgan vaqtim o'sha Vazim Abramov chaqirgan Bunyodkorda edim. O'sha paytda ham eslayman, yoz vaqti edi. Shu qo'ng'iroq bo'lgan, shu zborniga chaqirilding. Juda ham xursand bo'lganman, chunki hammaga ham emas, zbornida natsionalni o'ynash hammaning ham orzusi futbolchilarni. Tem bo'lib bunaqa yoshda hamma orzu qiladi. Keyin chaqirilganman, Toshkentda yig'in bo'lganda chaqirilganman. U paytda birinchi debyutam endi Tavarskiy o'yinlarida o'sha Tojikiston bilan o'yin bo'lgan. Shu o'ynaganman, yana asosiy tarkibda tushirgan Vadim Abramov. Sizni pozitsiyangizda menimcha xarakter kuchli bo'lish kerak, sababi bizning terma jamoada boshqa pozitsiyalarga qaraganda bu pozitsiyada raqobat juda ham kuchli. Farruh Sayfiyev tajribali juda ham. Mana Sherzod Nasrullayev zo'r mavsum o'tkazdi, Nasaf safida doimiy hatto xalqaro amaliyotga ega bo'lib terma jamoaga chaqirildi. Siz Rossiya chempionatida o'ynadingiz. Uchta futbolchi bir-biriga bir munosib raqobatchi deyishimiz mumkin. Mana shu raqobatni yengib o'tishda qanaqadir qiyinchilik bo'lmayaptimi? Men o'ylayman, raqobat sog'lom raqobat bo'lishi kerak, chunki sog'lom raqobat bo'lmasa, masalan, men o'ynashim kerak, masalan, men uni qilishim kerak, men asnovda o'ynashim kerak degan menda unaqa yo'q. To'g'ri, endi bu pozitsiyada uchta Farruh Sayfiyev, Sherzod Nasrullayev chaqirilgan. Qiyin bo'lmaydi, chunki trenerida aytgan taktikalarini bajarish kerak deb o'ylayman, bo'ldi. O'zini ko'rsatish kerak o'yinlarda faqat. To'g'ri, bir tomondan o'sha bari terma jamoa murabbiyida tanlash imkoniyati bor. Balki qaysidir raqibga qarshi sizni uslubingiz yaxshiroq bo'ladi. Qaysidir raqibga qarshi Farruhni yoki Sherzodni o'yin uslubi mosroq tushishi mumkin. Ya'ni murabbiy bundan yutadi, unda har doim tanlash imkoniyati bo'ladi. Endi bevosita murabbiy faoliyatiga to'xtalsak, mana ma'lum bir vaqt davomida siz Srechko Katanis boshchiligida mashg'ulotlar o'tkazib kelyapsiz. Uning qanaqa o'ziga xos xususiyatlarini e'tirof eta olasiz? O'ziga xos, menga yoqqan yoki ajralib turgan xususiyatlari menimcha o'sha disiplina, tartib-intizomga juda qattiq qaraydi. Boshida o'sha birinchi yig'ilgan vaqtimiz Katanis bilan boshida aytgandi, sabrani bo'lgan, shunaqa tartib-intizomga o'zim qattiq qarayman. Shu abet, masalan, ujinlarga tushayotganda telefon juda ham telefonga anoqmaslik, yonda olib yurmaslik kerak. Shu jihat intizomga qattiq qaraydi. Keyin masalan, poliyadagi kelsak, masalan, taktika bo'yicha zashtadan hujumga tez chiqib pas cheres pas chiqib ketish. Shunaqa hozir shunaqa taktika qo'llanyapti. Masalan, kuchli komandalar bilan kuchli komandalarga qarshi cheres pas i оборонительный действияларда jamoani qanday kutib olish ikkinchi zonada. Shunaqa taktikalar qo'llanyapti. Demak, murabbiy asosiy talab qilayotgan narsalardan biri bu tartibli himoyalanish. Ya'ni o'z vaqtida himoyaga qaytish va buni haligi reja bilan amalga oshirish. Reja bilan, masalan, raqib jamoa hujum qilayotganda qanday zashtatsiya qilish, qanday himoyalanish. Masalan, hozir 5 zashtniga ham qo'llanyapti. Qanday zashtlar nima qilish kerak o'sha paytda, qanday himoyalanayotganda qaysi usullardan Rostdan ham mana Alvaqtaga qarshi o'yinda 5 ta himoyachi bilan harakat qildik. Bunaqasi oldin bo'lmagan edi bizning terma jamoada. Shunda qanot himoyachisining vazifasi 4 ta himoyachi bilan o'ynaganga nisbatan o'zgaradimi? O'zgarish bor, chunki masalan, raqib jamoa to'p olganda
Krayni Zashni'nin vazifesi ondan oldu kutu alış. Üçüncü zonada kutu alış. Tushunarli. Endi bevosita klubga o'tamiz. Demak, Nijniy Novgorod klubi bilan shartnoma imzoladingiz. Ancha yosh paytingizda legionerga aylandingiz. Baribir boshqa davlat, u yerda ko'nikish jarayoni bor. U yerda misol uchun o'zbekistonlik futbolchilar o'ynashmaydi. Bitta o'zingiz bordingiz qaysidir ma'noda. Qanaqa kechdi o'sha Nijniy Novgorod klubidagi adaptatsiya jarayoni? Adaptatsiya kelsa yangi jamoaga o'tish birinchi baribir legioner birinchi marta legionerga aylanyapman. Juda endi qiyin bo'ldi. Bolalar bilan kirishib ketish, jamoaga kirishib ketish adaptatsiya jarayoni o'zi menda shunaqa qiyin kechadi deb o'ylayman. Bordim, komanda bilan trenovka qildim. Bolalar bilan gaplashish jarayoni ozgina qiyin kechdi, to'g'ri, keyinchalik masalan, gaplashib, trenovka jarayonlarida ham trener bilan aloqa yaxshi bo'ldi. Yo, yaxshi kirishib ketdim. Mana yangi yildan keyin daje zborga bordim, bolalar bilan yaxshi muomalada. Aleksandr Kirjakov hozirgi kunda Nijniy Novgorod bosh murabbiyi. Biz Kirjakovni zo'r futbolchi sifatida bilamiz. Masalan, kuchli klublarda o'ynagan, Sevilyada gollar urib, ancha yorqin futbol namoyish etgan Rossiya terma jamoasining eng yaxshi to'purarlaridan biri hisoblanadi. Lekin murabbiy sifatida hali juda yaxshi o'rganib chiqishga ulgurmadi. Siz har kuni ko'rishasiz, har kuni kuzatasiz. Murabbiy sifatida qanaqa namoyon bo'lyapti Kirjakov? Aleksandr Kirjakov menga yoqqan taraflari juda ham deb bo'lmaydi, lekin yaxshi jiddiy trener jihatdan jiddiy ekan. Masalan, trenovkaga bo'lgan talablari, o'yinchilarga bo'lgan talab, masalan, har bir zonada, har bir pozitsiyada u ko'rsatma beradi. I masalan, jamoa yutqizayotgan paytda birinchi taymdan keyin yaxshi motivatsiya beradi. O'sha jihatlari menga yoqdi. Futbolchi uchun murabbiyning ishonchi juda katta rol o'ynaydi. Kirjakovning sizga ishonchi qay darajada? O'sha o'zaro suhbatlarda sizga nimalarni gapiradi? Menga bo'lgan ishonchini birinchi ko'rgan vaqtim, daje borganimdan keyin ikkita trenovkadan keyin meni asnov qo'ydi. Bunga hamma jamoalar ham, hamma murabbiylar ham bunaqa endi bo'lmaydi deb o'ylayman, chunki u paytda meni joyimda yaxshi o'yinchilar ham bor edi. Bunga qaramay, meni ikkita trenovkadan keyin asnov qo'ydi, minnatdorlik bildiraman. Undan keyin ham masalan har bir masalan futbol o'yindagi masalan ashibkalarni, xatolarni ko'rib chiqib, operator bor. O'sha zborda daje aynan menga, men ashibkalarimda, meni xatolarimda, trenovkalarda ko'rib chiqib, o'sha operatorga aytib menga ko'rsatyapti. Daje shunaqa jihatdan ishonyapti. Har bir o'yin asosan tushiryapti, shunga ishonch bildirib menga. Milliy terma jamoamizning bir qancha yorqin futbolchilari o'z vaqtida aynan Rossiyada faoliyatini davom ettirishgan. Odil Ahmedov, mana yaqin o'tmishni eslaydigan bo'lsak, Eldor Shomurodovning ham Yevropaga yurishi aynan Rossiyadan boshlangan. Sizga kim maslahat berdi? O'ylaymanki, faqat Nijniy Novgorod emas, boshqa takliflaringiz ham bo'lgan yoki aynan Nijniy Novgorodga o'tish yoki o'tmaslik savoli, balki O'zbekistonda qolish masalasi ko'tarilganda, balki qaysidir tajribaliroq futbolchimi, kimlardan maslahat olgansiz va o'tish jarayoni qanaqa ro'y bergan? Bu Nijniy Novgoroddan oldim. Genova komandasi ham bilsangiz, taklif tushgan. U meni sotib olib, boshqa komanda, Yevropa komandasiga arendaga bermoqchi bo'lgan. Keyin bu komanda chiqdi. O'sha paytda Toshkentda edim. Agenti bilan gaplashtirdi shaxsan videoda turib. Shu Aleksandr Kirjakov bilan yuzma-yuz gaplashdim. Men seni o'ynatmoqchiman. Asnovda o'ynatmoqchiman dedi. Keyin xo'p o'ylab ko'ramiz dedi. Keyin u paytda masalan bu Genoa taklifi ham bor edi. Men o'yladimki, Yevropaga borsam, может
shunaqa tuyg'u bo'ldi, ikkilanish bo'ldi. U yoqqa borib, baribir til o'rganish kerak, to'g'risi ingliz tili ancha bilmayman. U yoqqa borib til o'rganish bor, yashash tarzi bor. U yoqqa borib o'ynatadimi yo'qmi bilmardim. 03 shu Rossiya boraman dedim. Tajriba to'plab ham u yoqda masalan igrok praktika bo'ladi. Ham ikkita asosiy tarkibda tushib, imkoniyati ko'p. Shu jihatlarni o'ylab, shu komandaga yo'l oldim. Genoa aynan qaysi klubga ijaraga bermoqchi bo'lganini bilmaysiz? Yo'q, bilmayman. Demak, keyinchalik bo'lsa ham baribir Yevropaga ketmoqchisiz, ya'ni kuchli beshlik chempionatlariga va o'sha agentlar bilan suhbatda hech shuni muhokama qilganmiz, keyinchalik baribir imkoniyatim bo'ladimi degan ma'noda. Endi bu haqda to'g'risi gaplashmaganmiz. Hozircha shu Rossiya varianti. Necha yil yozgacha, iyun oxirigacha, qanday? Iyun oxirigacha. Hali keyingi rejalarni tuzganingiz yo'q. Yo'q, hali o'ylab ko'rmadim. Ibrohim Xalil, sizga Rossiya chempionatida Nijniy Novgorod klubida hamda O'zbekiston milliy terma jamoasidagi faoliyatingizda omad va g'alabalar tilab qolamiz. Sog' bo'ling.